Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan juda osongina bir pasta tayyor bo'ladigan mini zebra kekslar tayyorlaymiz. Juda ham mazali, juda ham yumshoqqina chiqadi. Albatta shu retsept asosida tayyorlab ko'rishingizni maslahat beraman. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying. Videomiz sizlarga foydali bo'lsa, like bosish yodingizdan chiqmasin. Kerakli mahsulotlarimizni oldindan tayyorlab bo'lamiz. Mahsulotlarimiz hammasi xona haroratida bo'lishi shart. Hamma mahsulotlarni to'liq yozib qoldiraman. Bismillah deb ishimizni boshlab olamiz. 3 ta tuxumni idishga solib 100 gram shakar solamiz va mikser yordamida yaxshilab oppoq holatga kelgunicha mikserlab olamiz yoki venchik yordamida yaxshilab aralashtirishingiz ham mumkin. Tuxum ham xona haroratida bo'lgani yaxshi. Endi unga 100 ml xona haroratida turgan kefir qo'shamiz va yana mikserlab olamiz. 100 ml o'simlik yog'i qo'shib, uni ham aralashtirib olamiz. 160 gram oldindan elab olingan unni qo'shamiz. 10 gram razgritel qo'shamiz. Tabga qarab shakarli vanilin qo'shishingiz mumkin. 5 gram va mikserlab olamiz. Massamiz bir xilda yaxshilab aralashib bo'lgandan so'ng 2 idishga teng qilib ajratib olamiz. Bitta idishga 20 gram un, ikkinchi idishga 20 gram kakao qo'shamiz. Kakaoni ham, unni ham albatta elakdan o'tkazish kerak. Un oldindan elakdan o'tkazib olingan, kakaoni ham elakdan o'tkazib qo'shdim. Duxovkamizni oldindan 180 darajada qizdirib qo'yamiz. Un va kakaoni yaxshilab aralashtirib olamiz. Massamiz juda ham quyuq ham emas, juda ham suyuq ham emas. Xohishga qarab faqat hammasini oq xamir qilishingiz mumkin, kakao qo'shmasdan. Endi qolipga keks uchun maxsus qog'ozchalarni qo'yib chiqamiz va oq va qora xamirni navbat bilan ust-ust qilib qo'yib chiqamiz. Telegram kanalimizga ham ulanib oling. Telegram kanalimizda YouTube'da yo'q retseptlarimizni topishingiz mumkin. Bundan tashqari Telegram kanalimizda pulli onlayn kurslarimiz ham mavjud. Telegram kanalimizga ulanish uchun video tagida link qoldiraman, opisaniyada. Hamma xamirimizni quyib olamiz. 12 ta keks chiqadi bu masalliqdan va ustiga xohishga qarab maydalangan yong'oq sepishimiz mumkin. Oldindan 180 darajada qizdirilgan duxovkada 25 daqiqa davomida pishirib olamiz. Keks pishganini albatta cho'p yordamida tekshirib bilamiz. Mana kekslarimiz tayyor bo'ldi. Agar cho'pga xamir yopishmasa, demak, pishgan. Sovutib, bemalol dasturxonga tortishimiz mumkin. Juda ham mazali, oson va bir pasta tayyor bo'ladigan mini zebra kekslar tayyor. Albatta shu retsept asosida tayyorlab ko'ring.
Videomuz sizlarga foydali bo'lsa, like bosish yodingizdan chiqmasin. Izohlarda ham fikrlaringizni kutib qolamiz. Telegram kanalimizga ham obuna bo'ling. E'tiboringiz uchun tashakkur. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha Allohga omonat bo'ling. Sizlarga cheksiz hurmat bilan Ummu Imran Cake.